Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana biz navbatdagi навес imizni установка qilib bo'ldik. Bu навес imizni Farg'ona viloyati Rishton tumani yopga o'rnashtirdik. Bu навес imizni eniga 9, bunaqasi uzunasi 8,20 ga bo'ldi. Leksanli навес imiz. Mana holatlari, hurmatli yurtdoshlar. Islom usta xizmatlaringda mana lazerli bo'ldi, mana chetlari 8 ga 6dan qator qilib lazerli, firmalarimiz ham mana lazerli, xorimiz lazerli, firmalarimiz bunaqa oddiysidan bo'ldi. Leksanli variantda tayyorlab berdik. Qalinligi ham удобный, yaxshigina. Baquvvat ishlarimiz. Mana u ukamiz ham Rossiyada telefon qildi. Buni eshiklarigacha olib kelib o'rnashtirdik. Hurmatli yurtdoshlar. Kimga qanaqa shumkalisi bor, leksanlisi bor. Shumkalilar 320 mingdan chiqyapti. Bular 450 ming, 500 minggacha chiqaveradi. Leksanlilar holatiga qarab. Hurmatli yurtdoshlar, mana Islom usta doim xizmatlaringda. Kanalimizda yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Ishimiz ma'qul bo'lsa, laykni bosib ayamaysizlar. Buni umumiy summasi 32 millionga tayyorlab berdik. Firmalari ham 4 ga 4dan tayyorladikda. Harisini 6 ga 4dan lazerli qilib berdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.